Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatib, qonunchilikda yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasining saylov kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilyapti. Xo'sh, ushbu O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga qanday o'zgartirishlar kiritilyapti? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Toshkent shahar adliya boshqarmasi nodavlat notijorat tashkilotlar shubasi bosh maslahatchisi Surojbek Rahmonovni taklif etgan Surojbek aka, xush kelibsiz. Surojbek aka, sizga savolim quyidagicha: O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga va undagi umumiy qoidalar haqida dastlab tel tomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-yil 22-dekabrdagi Oliy Majlisga qilgan murojaatnomasida mamlakatimiz siyosiy hayotidagi muhim ahamiyatga ega bo'lgan qonun va qonunosti hujjatlarining yaxlit bitta shaklga keltirilmaganligi va shu bo'yicha yangi bir saylov kodeksini tashkil qilish bo'yicha vazifalar belgilab berilgan edi. Shunga asosan xalqaro standartlar asosida qisqa fursatda mustaqil O'zbekiston Respublikasi tarixida birinchi marta O'zbekiston saylov kodeksi tashkil qilindi. Mazkur kodeks tarqoq holatdagi 5 ta qonun: O'zbekiston Respublikasi prezident saylov to'g'risidagi qonun, fuqarolarning saylov huquq-erkinliklari to'g'risidagi qonun, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi saylov to'g'risidagi, xalq deputatlari, viloyat, tuman, shahar kengashlari saylov to'g'risidagi, O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi to'g'risidagi va Markaziy saylov komissiyasining 10 dan ortiq nizom va yo'riqnomalarini yaxlit bitta kodeks shaklida keltirilgan holda ishlab chiqilgan. Ushbu kodeksni ishlab chiqilishda 50 dan ortiq davlatlarning saylov bo'yicha qonunchiliklari o'rganib chiqilgan, tahlil qilingan va shulardan o'zimizga mos keladigan nimalari o'sha saylov kodeksiga kiritilgan. Shu tahlillar natijasida shu narsalar ayon bo'lganki, 40 dan ortiq davlatda saylov kodekslari tashkil qilinganligi ma'lum bo'lgan. Bular masalan rivojlangan davlatlar, Fransiya bo'lsin, Braziliya, Belarusiya, Ozarbayjon davlatlarida shunaqa saylov kodekslari tashkil qilingan. Saylov jarayonini tashkil etish va o'tkazishning aksariyat tartib taomillari tarqoq holda bo'lganda, u qonun, o'sha Markaziy saylov komissiyasining nizom va yo'riqnomalari asosida tashkil qilinib kelgan saylovlar va bular o'zaro o'sha nizom va qonunlar o'rtasida o'zaro qarama-qarshiliklar ham o'rtada bo'lgan. Shularni yaxlitda kodeks shaklida keltirib, saylovlarni o'sha yanada bir demokratik tamoyillar asosida o'tkazish uchun shu saylov kodeksi tashkil qilingan. Ushbu kodeksga muvofiq prezident, qonunchilik palatasi deputatlari, mahalliy kengashlar deputatlari saylovlarga tayyorgarlik ko'rish va ularni o'tkazish tartibi belgilab qo'yilgan. Saylovlar faol fuqarolik pozitsiyasini namoyon etishning muhim vositasi hisoblanadi. Saylovlar orqali fuqarolar jamiyat va davlat ishlarini boshqarishda ishtirok etadilar. Davlat organlarini demokratik tarzda shakllantirishga o'z xohish irodalarini bildirish orqali qatnashadilar. Bu albatta konstitutsiyadan belgilangan, konstitutsiyada fuqarolarning bir qancha huquqlari belgilangan, ijtimoiy, iqtisodiy huquqlar bo'lsin, saylov huquqlari bo'lsin, fuqarolarning siyosiy huquqlari belgilangan. Shu masalalar nimalar shunga tushadi, masalan, fuqarolarning saylov huquqiga tushadi. Tushunarli. O'zbekiston Respublikasi saylov o'tkazishning asosiy prinsiplari nimalardan iborat? O'zbekiston Respublikasida saylovlarni o'tkazish konstitutsiyada ham, o'sha saylov kodeksida ham aniq belgilab qo'yilgan bu 4 ta prinsip: umumiy, teng, to'g'ridan to'g'ri va yashirin ovoz berish prinsiplari asosida o'tkaziladi. Endi umumiy deganda, O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga yoki bo'lmasa qonunchilik palatasi deputatligiga saylovlarda fuqarolar irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy mansubligi qat'iy nazar barchaga saylovda qatnashishga teng imkoniyatlar yaratilishi bu umumiy prinsiplarga kiradi. Og'ir va o'ta og'ir jinoyat sodir qilganligi uchun yoki bo'lmasa sud tomonidan muomalaga loyiqatsiz deb topilganlar shaxslar alohida saylovda ishtirok etishi cheklanishi mumkin. Teng saylov huquqi prinsipi. Endi unda masalan har bitta saylovchiga ovozlar teng taqsimlanishi, ya'ni bir fuqaro bir ovoz degan prinsip asosida amalga oshiradi. Ya'ni kimnidir mavqeidan yoki bo'lmasa boshqa holatlardan chiqarib, kimningdir ovozi yuqori, kimningdir ovozi sal quyi degan narsalar bo'lmaydi. Barcha fuqarolar teng ovoz berish huquqiga ega ekanligi bunda namoyon bo'ladi. Endi to'g'ridan to'g'ri saylov huquqi. Endi prezidentlikka nomzod bo'lsin, yoki bo'lmasa Oliy Majlis qonunchilik partiyasi, yoki bo'lmasa tuman shahar kengashlariga bo'ladigan saylovlarga deputatlikka nomzodlarga ovoz berishda biz bevosita to'g'ridan to'g'ri nomzodni o'ziga ovoz beramiz. Ya'ni kimnidir vakil qilib yoki bo'lmasa boshqa holatda berilmaydi. Nomzodga to'g'ridan to'g'ri ovoz berishi bu to'g'ridan to'g'ri saylov
prinsiplarga doğru keladi. Endi yashin ovoz berish deganda saylovchilar saylovda erkin va yashin ovoz beriladi. Saylovchilarning xohish irodasini nazorat qilishga yo'l qo'yilmadi. Ya'ni yashirin kabinalarda ovoz berilamiz va bu o'sha saylovchilarga yashirin ovoz berish prinsiplarini amalga oshirishda bevosita o'sha prinsip asosida amalga oshirilishi nazarda tutilmoqda. Sirojbek aka, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining bir guruh deputatlari tashabbusi bilan ishlab chiqilgan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga saylov va referendum o'tkazish tartibini yanada takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun to'g'risida ma'lumotlar berib o'tsangiz, bunda nimalar o'rin olyapti? Va konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha saylov qonunchiligiga qanday o'zgartirishlar kiritilyapti? Mazkur qonun loyihasi joriy yil 10 oktyabr kuni normativ huquq hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga joylashtirildi va Senat tomonidan ushbu qonun ma'qullandi. Ushbu konstitutsiyaviy qonun ikkita muhim masalaga alohida e'tibor qaratilgan. Birinchisi, O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi boshchilik qiladigan markazlashgan saylov komissiyalarining vertikal tizimini tashkil etish. Ikkinchisi, mamlakat saylov tizimiga aralash majorita va proporsional saylov tizimini joriy etish nazarda tutilgan. Ushbu konstitutsiyaviy qonun loyihasida aks etgan har ikkala masalaning ham nihoyatda muhim ahamiyatga ega. Demak, saylov komissiyalari tizimi takomillashtirib, bundan buyon mamlakatimizda saylov komissiyalari tizimini Markaziy saylov komissiyasi, hududiy saylov komissiyalari, tuman shahar saylov komissiyalari, xalq deputatlari viloyatlar va Toshkent shahar kengashlariga saylov o'tkazish bo'yicha okrug saylov komissiyalari, shuningdek, uchastka saylov komissiyalari tashkil etish hamda ushbu vertikalni tizimga Markaziy saylov komissiyasi bevosita boshchilik qilishi belgilanmoqda. Markazlashgan saylov komissiyasining vertikal tizimi joriy etilishi natijasida saylov komissiyalari va boshqa tashkilotchilar tomonidan kelgusida barcha bosqichda saylovlarni tashkil etish va o'tkazishda milliy saylov qonunchiligining bir xilda qo'llanilishi va demokratik saylov standartlariga asoslangan yagona saylov amaliyoti shakllanishida ijobiy natija berishi nazarda tutilmoqda. Saylov kodeksiga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalarga muvofiq qonunchilik palatasi deputatlari qanday tartibda shakllantiriladi? Qonunga asosan yangi joriy qilayotgan o'sha ikki bosqichli majorita va proporsional aralash saylov tizimida 50-ga 50, ya'ni 150 nafar deputatning 75 nafari majoritar tartibda, 75 nafari proporsional tartibda saylanishi nazarda tutilmoqda. Endi bu qanday desak, masalan, biz oldin saylovlarda majoritar tartibda amalga oshirganmiz. Masalan, nomzodga to'g'ridan-to'g'ri ovoz beramiz. Endi proporsional tartib endi biz bevosita partiyaning o'zingizga ovoz beramiz va shu shaklda saylovlar amalga oshirilishi belgilanmoqda. Ushbu normadan ko'rinib turibdiki, proporsional saylov tizimining joriy etilishi siyosiy partiyalarning saylovchilar oldidagi mas'uliyatini kamida 2 hissa orttiradi. Ya'ni birinchidan har bir siyosiy partiya mamlakat butun hududi bo'ylab tuziladigan qonunchilik palatasi 75 ta bir mandatli okruglar bo'yicha majoritar saylov tizimi bo'yicha o'tkaziladigan saylovlarda imkon qadar ko'proq deputatlik o'rinlarini qo'lga kiritish uchun raqobatga kirishadi. Bunday tizimdagi saylovda imkon qadar ko'proq deputatlik o'rinlarini egallashga harakat qilayotgan siyosiy partiya aholi bilan munosabatlarini ta'sirchan va natijador bo'lishiga harakat qilishi lozim. Partiya o'z dasturi orqali xalqni ishontira olsagina muayyan ovozga ega bo'ladi. Bu esa qonunchilik palatasining shakllantirishning yangi zamonaviy tizimini yaratishda hamda jamiyatimizda siyosiy pluralizm rivojlanishini ta'minlaydi deb hisoblanmoqda. Yana bir muhim yangi norma, ya'ni Markaziy saylov komissiyasi doimiy asosda faoliyat yurituvchi 9 nafar a'zodan iborat tarkibda faoliyat yuritish to'g'risida belgilab berilmoqda. Bu tizimni qanday o'zgarishiga sabab bo'ladi? Bu nima uchun kerak? Saylov kodeksining 12-13 moddalariga asosan o'sha Markaziy saylov komissiyasining a'zolari soni 21 nafarni tashkil qilib, ularning 7 nafari doimiy asosda ishlovchi a'zolar hisoblansa, 14 nafari jamoatchilik asosida o'z ish faoliyatini olib borgan. Ushbu jamoatchilik asosida ish olib borgan a'zolarning saylov yoki referendum davomida boshqa hududlarda rahbarlik lavozimida yoki bo'lmasa davlat tashkilotlarida oliy ta'lim muassasalarida ish faoliyatini olib borishi, o'sha referendum va saylovlarga bevosita qatnashib ishtirok eta olmaslik holatlari kelib chiqayotganligi, bundan tashqari ularning o'z rahbar bo'lib ishlayotgan tashkilotlarda muayyan darajada salbiy ta'sir
ko'rsatayotganligi, ham Markaziy saylov komissiyasining ishini tashkil qilishda yetarlicha e'tibor bilmayotganligi sababli o'sha xodimlar doimiy a'zolar sonini 7 nafardan 9 nafargacha oshirish mana shu qonun bilan belgilanmoqda. Bundan tashqari ushbu qonunda Markaziy saylov komissiyasi raisini 5 yildan 2 muddatga saylanishi aynı bir shaxsning sunkasiga 2 muddatdan ortiq saylanishi mumkin emasligi ham mana shu qonun bilan belgilab qo'yilmoqda. Endilikda Markaziy saylov komissiyasi hududlarda tashkil etiladigan xalq deputatlari, viloyat, tuman, shahar kengashlari saylovini tashkil etish va o'tkazishga hamda quyi turuvchi saylov komissiyalari faoliyatiga umumiy boshchilik qilish bo'yicha qo'shimcha vazifa va vakolatlarning yuklatilganligi va komissiyaning kamida bir nafar a'zosi Qoraqalpog'iston Respublikasi vakili bo'lishining belgilanganligi muhim ahamiyatga ega bo'lib, amaliyotda mavjud kamchiliklar bartaraf etishda, shuningdek, eng muhim Markaziy saylov komissiyasi faoliyatining professionallik darajasini yanada yuksalishiga, to'liq mustaqilligining ta'minlanishiga, komissiya a'zolari o'rtasida vazifalarning unumli taqsimlanishiga pravot natija bo'lishi belgilanmoqda. Sirojbekka bugungi kunda Toshkent shahar adliya boshqarmasi tomonidan aholi murojaatlari bilan ishlash borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Shular xususida ma'lumot berib o'ting. Bugungi kunda aholi murojaatlarini ko'rib chiqishda adliya boshqarmasidan muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan boshqarmaga kelib tushgan murojaatlarning 70%ini qanoatlantirish natijasiga erishilgan bo'lsa, qolganlarga huquqiy tushuntirish berish, u fuqarolar bilan yuzma-yuz uchrashuvlar tashkil qilish, ularga o'sha huquqlari, buzilayotgan huquqlar bo'yicha tushuntirishlar berish, ularning shikoyatlari yuzasidan qonunchilikda belgilangan tartib-qoidalar bo'yicha aniq va qonunchilikda ko'rsatilgan mezonlar asosida tushuntirishlar berib, ularni qonunchilik hujjatlari bilan yaqindan tanishtirish ishlari jadal amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari ular ishtirokida muntazam ravishda fuqarolarning qabullari tashkil qilinyapti. Boshqarma boshlig'i ishtirokida bo'lsin, yoki bo'lmasa boshqarma boshlig'i o'rinbosari ishtirokida sayyor qabullar tashkil qilinmoqda. Va ushbu murojaatlarni o'rganishda xalq bilan adliya muloqotini yanada yaxshilashda adliya organlari muayyan ishlarni amalga oshirmoqda bugungi kunda. Asosan bugungi kunda shahar adliya boshqarmasiga qanday turdagi murojaatlar ko'p? Adliya boshqarmasiga kelib tushgan murojaatlarning asosan masalan kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam ko'rsatish bo'lsin, yo bo'lmasa o'sha huquqiy normalar yuzasidan tushuntirishlar berish masalasida murojaatlar kelib tushmoqda. Masalan bizni bo'limga, masalan o'zim ishlaydigan bo'lim asosi shu bo asosida aytadigan bo'lsak, biz masalan nodavlat notijorat tashkilotlarini ro'yxatdan o'tkazish, qayta ro'yxatdan o'tkazish, ularning ramzlarini ro'yxatdan o'tkazish, qayta ro'yxatdan o'tkazish, diniy tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish, yomon bo'lsa hakamlik sudlarining reyestrini yuritish bilan bevosita shug'ullanamiz. Bugungi kunda Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan nodavlat notijorat tashkilotlari o'tgan 7 yilga nisbatan masalan 30%ga oshgan desak, hech mubolag'a bo'lmaydi. Masalan, joriy yilning o'zida o'tkazilgan nodavlat notijorat tashkilotlari 20 tani tashkil qiladi shu yilning o'zida. Va din tashkilotlarini aytaylik, Toshkent shahrida ochilayotgan masjidlar va boshqa din tashkilotlar ro'yxatdan o'tkazish amalga oshirilmoqda o'sha bevosita bizning shu'ba tomonidan. O'z vaqtida belgilangan muddatlarda qonuniy tarzda ko'rib chiqilmoqda desak, hech mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat Sirojbekka bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun. Asl tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga kiritilayotgan o'zgartishlar va aholi tomonidan kelib tushayotgan murojaatlar xususida Toshkent shahar Adliya boshqarmasi nodavlat notijorat tashkilotlar sho'bosi bosh maslahatchisi Sirojbek Rahmonovdan savollarimizga batafsil javoblar oldik. Biz esa shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Hayot omon bo'linglar. Rahmat.